Odil Yoqubov, Ulug'bek xazinasi. O'sha kuni Qalandar go'yo aziz bir narsasini yo'qotganday qora shomgacha darvoza tevaragida daydib yurdi. Keyin boshi oqqan tomonga ketdi. Bir mahal hushiga kelib qarasa, Shohizinda qabristonida o'tiribdi. Lekin qulog'i ostida hamon Bonuning faryodiga o'xshash zorli ovozi turar, xayolidan esa nechundir uning she'ri chiqmas edi. Tilim loldur, dilim rozin bayon etmoqda nojiz men. Visolning orzusinda xastadur ko'ngil, bilmassen. Sal o'tmay Dorus saltanada mashum xabar tarqaldi-yu, Qalandarning ko'ziga olam yana ham qorong'iroq ko'rindi. Go'yo shahzoda Abdulaziz Amir Ibrohimbekning o'g'lini qatl qildirib, uning husnida tengsiz qallig'ini o'z haramiga olganmish. Qalandar esdaliklar tug'yoni bilan olishib, rasadxonani bir aylanib chiqdi. Yana joyiga qaytib o'tirarkan, ot tuyoqlarining dupurini eshitib qoldi. Shahar tomondan ot choptirib kelgan 4 nafar suvori chinorga yetmay, rasadxonaga burilishdi. Qalandar beixtiyor seskanib ketdi. Ot choptirib o'tgan sipohlar orasida Amir Sulton jondor ham bor edi. Qalandar qarnoqiy, soqt sumbati kelishgan bu kalondimoq amirni a'lo hazratlarining davrasida ko'p ko'rgan. Mirzo Ulug'bek Amir jondorni hamisha o'zi bilan birga olib yurar edi. Tavba, Mirzo Ulug'bekning eng yaqin muqarribi, inongan tog'i hisoblangan bu amir rasadxonada ne qiladi? Darvoza oldida otdan tushgan suvorilardan biri qamchisining dastasi bilan darvozani shaq-shaq urdi. Alaqushchi qayda? Och darvozangni. Rasadxona qorovuli alaqushchini yo'q dedi chamasi suvorilar Amir Sulton jondor bilan alla nimani maslahatlashib yana darvozani qoqishdi. Darvoza ochilgach Amir jondor bilan birga yana bir suvori otlarni qoldirib rasadxonaga kirib ketishdi. Ikki suvori tashqarida qoldi. Ko'p o'tmay rasadxonaga kirib ketgan Amir jondor qaytib chiqdi va yonidagi hamrohlari bilan kelgan yo'llaridan shaharga qarab ot choptirib ketdi. Qalandar suvorilarning orqasidan tikilganicha karaq bo'lib o'tirib qoldi. Uning yuragi nechundir gurs-gurs tepar, xayoli quyunday charx urar edi. Yo tavba, nahot Mirzo Ulug'bek hazratlarining o'ng qo'li va eng sodiq amiri hisoblangan Sulton jondor bu razolatga borsa. Mirzo Ulug'bek taxtdan yiqilmasdan turib, uning g'animlari xizmatiga o'tsa, eng yaqin amiri bunday tuballik qilsa, ustodning taqdiri ne bo'ladi? Alaqushchining holi ne kechadi? Qalandar bu tashvishli o'ylar bilan bo'lib, tun yarmidan oshganicha mijja qoqmay o'tirdi. U rasadxonani tashlab ketishini ham, ketmasligini ham bilmas edi. Tashlab ketay desa, alaqushchini o'ylar, ketmay, supada yotib qolay desa, nazarida janob Nizomiddin Xomushning ayg'oqchilari kelib, bandi qilib olib ketadiganday tuyulardi. Qalandar bu o'ylardan boshi g'ovlab, ko'zi ilingan ekan, yana oyoq sharpasini eshitib uyg'onib ketdi. Xuddi kechagiday bir qora ko'laga ko'chaning u yuzidan daraxtlarni panalab, rasadxona tomon o'tib borardi. Qalandar sekin o'rnidan turib, ko'chaning u yuziga o'tdi va daraxtlarni panalab, ko'laganing orqasidan yurdi. Darvozaga yetgan ko'laga u yoq bu yoqqa alanglab qaradi. So'ng darvozaning og'ir mis halqalarini sekin shaqqillatdi. Ichkaridan qorovul cholning tanish xirilloq ovozi eshitildi. Bu kim? Tun yarmida daydib yurgan. Bu men, qo'rqibgina javob berdi ko'laga. Kim bo'lasan? Rasadxonaga kirmoqqa ijozat yo'qdir. Ko'laga bir lahza sukut saqlagach, yana boyagiday qo'rqinqirab shivirladi. Kaminani Mirzo Ulug'bek hazratlari yubormish. Mavlona Alaqushchini so'raydir. Alaqushchi yo'q, qayga ketdi bilmayman. Ko'laga nima qilishini bilmay xila turdi. Keyin bir-bir bosib orqaga qaytdi. U chinorga yaqinlashib qolganida Qalandar daraxtlar panasidan chiqib yo'lini to'sdi. Alaqushchida ne yumushing bor? Kamina yetkazur men unga. Ko'laga pakanagina odam qo'rqqanidan tili kalimaga kelmay serrayib turardi. Qo'rqma, men Alaqushchining shogirdi Qalandar Qarnoqiy bo'lurman. Ayt, ne yumushing bor Alaqushchida? Ali, dedi ko'laga g'udranib, Alaqushchini Mirzo Ulug'bek hazratlari ko'rmoqni tilaydir.
Qalandar bir lahza ikkilanib turgach, "Mirzo Ulug'bek qayda?" dedi. "Olib bor meni. Ala qushchi qayda, o'zim aytaman davlat panohga." Dunyoda hamma narsadan mubhamlik yomon. Kishining boshiga tushgan kulfat ne chog'lik og'ir bo'lmasin, uni sabr toqat va iroda bilan yengish mumkin. Lekin noaniqlik ezib tashlaydi kishini. Mirzo Ulug'bek Movaraunnahrdan quvilish xabarini ilk bor eshitganda yuragi qon bo'lib ketsa ham, keyin idrok bilan o'ziga o'zi tasalli berib, yo'l hozirligini ko'ra boshladi. U hamon Ko'ksaroyning bir burchagidagi sovuq xonada istiqomat qilardi. Shahzoda bilan uchrashgan kuni ertasiga uning oldiga boshiga surmarang salla o'ragan balxlik yangi saroybon kirdi. Saroybon unga yo'l hozirligini ko'rishni va bu ishda nimaniki darkor topsa, hammasini muhayyo qilishini aytdi. Mirzo Ulug'bek ortiqcha hech narsa so'ramadi. Faqat issiqroq kiyim-kechak bilan 3-4 kunlik oziq-ovqat u yaxshi ot ulov bo'lsa bas, boshqa hech narsa lozim emas dedi. Rost, biroz pul yo tilla bo'lsa zarar qilmas edi. Lekin tillani yolg'iz shahzoda inom etishi mumkin. Mirzo Ulug'bek esa o'sha kungi suhbatdan keyin shahzodadan hech narsa tilamaslikka ont ichdi. Zotan hajga otlangan osiy bandaga as-asayu dabdaba ne darkor. Boshga tushganni ko'z ko'rar. Taqdirga tan bermoq kerak. Mirzo Ulug'bek kechasi tong otguncha mijja qoqmay ming xil rejalar tuzib chiqdi. Eson-omon Makka-i Mukarramaga yetib, haj qarzini o'tasa, Damashqqa yo Qohiratulga boradi. Biror bir madrasada farroshlik qilib, yer supurib o'tsa ham, ilm ahli bilan birga bo'ladi. Qolgan 5 kunlik umrini ta'lim va tariqatga bag'ishlaydi. Uning nomini Damashqda ham Misrda ham, Baytul Hikma atalmish Bag'dodda ham bilishadi. Qayerga bormasin, inshaalloh xor bo'lmas. Faqat kindik qoni to'kilgan bobo yurti, Movaraunnahrdan, suyukli Samarqandidan, bolalik yillari o'tgan Zarafshon sohillaridan ketmoq, yaxshi kuniga ham, yomoniga ham shohid bo'lgan bu maskandan ayrilib, yot ellarda musofir bo'lmoq. Uni faqat shu xayol ezar, shu xayol qiynar edi. U har xil yumushlar bilan o'zini ovuntirmoqchi bo'lar, taqdirga tan bermoq kerak degan o'y bilan ko'nglini ko'tarishga urinar, lekin baribir elidan judo bo'lish haqidagi xayol qayta-qayta yopirilib kelib, yuragi cho'x tekkanday achishib ketardi. Tushdan keyin saroybon elliklarga borgan chuvakkina nihoyatda muloyim bir odamni boshlab keldi. Mirzo Ulug'bek uni darhol tanidi. Bu odam Shohizinda hojalaridan Muhammad Sirof edi. Soqoliga bitta yarimta oq oralagan, lablaridan muloyim tabassum arimagan bu nimjon odam Mirzo Ulug'bekka juda yoqdi. Muhammad Sirof unga yo'ldosh bo'lishini eshitib, suyunib ketdi. Saroybon shahzodaning amri oliysini bayon qildi. Mirzo Ulug'bek bilan Muhammad Sirof shu bukun namozi asrdan keyin Ko'ksaroydan chiqib, bog' maydonga borib tunamoqlari, ertaga subhidam esa uzoq safarga otlanmoqlari lozim. Fuqaro ko'rmasin deydir. Mirzo Ulug'bek yuragida ko'tarilgan alamli tug'yonni ichiga yutib, Muhammad Sirofning ust boshiga razm soldi. Hoja ignida eskiroq qora chakmon, oyog'ida qizil charmdan eskiroq mahsi, boshida od misalla edi. Kiyimingiz olis yo'lga yupun emas muhojam. Hoja Muhammad Sirof muloyim kulimsiradi. Hajga otlangan bir faqirga shohona kiyim ne darkor on hazratim. Muhammad Sirofning bu gapi ham Mirzo Ulug'bekka ma'qul tushdi. Lekin u shohona kiyim bo'lmasa-da olis safarga issiq kiyim darkor, kunlar sovib qoldi deb saroybondan unga bosh oyoq saripo olib berdi. Ular shom namozidan keyin qo'zg'alishdi. Ko'ksaroy odatdagidek teran sukutga cho'mgan, hamma yoq zim-ziyo, feruzarang, yuksak gumbazlar sovuq daxmalarday mudhish qorayib turardi. Faqat marmar sarhovuzning chetlaridagi tosh fonuslar zaifgina shu'la sochar, kumush favoralardan quyilgan suvning sokin shovullashi quloqqa chalinardi xolos.
Mirzo Ulug'bek allaqanday sovuq bo'lsa ham, butun umri o'tgan bu ko'xna saroy bilan abadul abad vidolashayotgani esiga tushib, beixtiyor to'xtadi. To'xtadi-yu, dilidagi alamli hisga bo'ysunib, qibla tomondagi haramxonaga qaradi. Devor bilan to'silgan haram ham qorong'ilikka cho'mgan. Faqat eng chekkadagi daricha xuddi tunov kunigidek olis yulduz kabi miltirab turardi. Nahot ko'zlari mayus o'sha kanizak bo'lsa. Qarigan chog'ida uning alamli qalbini kuz oftobiday iliq nurga yo'g'irgan o'sha dilrabo ma'suma bo'lsa. Uning uchun uxlamaydi. Nechun hamma darichalar qorong'i, yolg'iz uning darichasi yorug'. Mutola bilan mashg'ulmi? Yo shahzoda uni Mirzo Ulug'bek ko'ngliga yopirilib kelgan mudhish shubhadan ko'z oldi qorong'ilashib, devorga suyanib qoldi. Nazarida yuragiga zaharli nashtar sanchilganday tuyulib, bir daqiqa tishlarini bosib turdi. Keyin saroybonning yo'talini eshitib, zo'r iroda bilan hislarini jilovladidan darvozaga tomon yurdi. Darvozadan chiqqan joyda ularni 4 nafar suvoriy qarshi oldi. Mirzo Ulug'bek kechasi bo'lsa ham Samarqandni bir aylanmoq, tanish ko'chalar, dahalardan o'tib, Dorus Saltana bilan vidolashmoq. Go'ri amirga bir rov kirib, bobosi bilan padari buzrukvorining sag'analarini tavof qilmoq, keyin yo'lga tushmoq niyatida edi. Lekin otga minishlari bilan ularni qurshab olgan suvoriylar pastga, Registon tomonga yo'l olishdi. Ne qilay, bu ayovsiz shahzoda qabringa sajda qilmoqqa ham ijozat bermadi. O'zing af etgaysan jannat makon. Mirzo Ulug'bek Go'ri Amir tomonga qaray-qaray, ichida tilovat o'qib, yuziga Fotiha tortdi-da, otiga qamchi bosdi. Silliq tosh yotqizilgan jimjit ko'chalar taqa qoqilgan ot tuyoqlaridan qarsillab ketdi. Ko'chaning ikki yuzidagi paxsa devor bilan o'ralgan hovlilardan, timli pasqam rastalardan tiq etgan tovush eshitilmaydi. Har yili bu mahalda shaharda to'y tomosha avjga chiqar, kechasi bilan nog'oralar taraqlab, karnaylar nara tortar, soyabon aravalarga mingan zayifalar, xonanda va sozandalarning qo'shiq va laparlari, ot o'ynatgan yigitlarning qiyqirig'i Dorus Saltanani titratar edi. Mana endi hamma yoq jimjit, go'yo tashlandiq go'ristonday huvullab qolgan. Faqat Ulug'bek madrasasi ro'parasidagi xonaqoqdan hamdu sano o'qigan darveshlarning hu-hulari eshitiladi. Registon maydoniga yetganda Mirzo Ulug'bek chiday olmadi. Otini jilovidan tortib to'xtatdi. U bir lahza madrasaga kirmoqchi, uning osuda hujralarini bir-bir aylanib chiqmoqchi, shogirdlaridan birortasi bilan bo'lsa ham vidolashmoqchi edi. Lekin oldinda borayotgan suvoriyning tahdidli ovozi eshitildi. Chuq deng pushtipanoq, to'xtamoqqa ijozat yo'q. Mirzo Ulug'bek otining boshini burarkan beixtiyor ko'ziga yosh oldi. U hozir birinchi marta chindan ham ojiz bir banda ekanini tushundi. Endigina hokimiyatdan judo bo'lgan shoh, umrbod darbadarlikka mahkum etilgan bir faqir ekanini his etdi. U shunday bo'lishini bilar, el-yurtdan ayrilishini tushunar edi. Lekin shu daqiqagacha buni aql bilan idrok etsa, endi suvoriyning betakalluf amridan keyin dil-dilidan his etdi. His etdi-yu, vujud-vujudigacha zirqirab ketdi. O'zing sabr ato qilgaysan, Rabbano. Nahot endi u chindan ham bu sokin ko'chalardan yurmasa, o'zi bunyod etgan chorak asr mudarrislik qilgan, eng ma'sud damlari o'tgan bu madrasai muazzamni qayta ko'rmasa, undagi suyukli talabalari bilan so'ng bor vidolasha olmasa, nahot juma namozi kunlari masjidi jomining tilla mehrobi oldida sajdaga bosh qo'yib, ruhan va aqlan o'zingga tavallo qilmoq vaqtidan umrbod mahrum bo'lsa, Xudovandi Karim, nechun, qaysi yozuqlari uchun uni bu ko'rgulikka mahkum etding, xalloqi olam? Timli, qorong'i rastalardan o'tilgach, chap qo'lda masjidi jomining lojuvard gumbazi yarqirab ketdi. Yulduzlar aks etgan tillarang peshtoqlar qorong'ida g'alati jilolanar, giriq naqshli guldor bezaklar orasiga dur va inju sochilganday ko'k, qizg'ish, surmarang shu'la taratib, yal-yal yonardi. Nahot suvoriylar bir daqiqa to'xtamasa,
Loaqal bir zum to'xtab tilovat qilishga ijozat bermasa. Yo'q. Oldindagi ikki suvori otlarini choptirganlaricha o'tib ketishdi. Mirza Ulug'bek to Afrosiyob xarobalarga yetguncha go'yo onasidan ayrilgan butaday orqasiga qaray-qaray bordi. Mana Shohizinda qabristoni ham orqada qolib, rasadxonaga olib boradigan katta tosh yo'lga tushib olishdi. Lekin bog' maydon darvozasi rasadxonadan xiyla berida. Siyobdan o'tib, tepaga chiqqan joyda. Nahot u rasadxonani ham ko'ra olmasa, ala qushchi bilan vidolasha olmasa, kutubxona taqdiri ne bo'lganini bilolmay ketsa. Yo'q, Mirza Ulug'bek ala qushchini ko'rmay, suyukli kutubxonasining taqdirini, go'yo dengizdan javohir qidirgan g'avvosday, 40 yil ne mashaqqatlar bilan qidirib topgan noyob kitoblarining taqdirini bilmay, bu maskandan keta olmaydi. Bog' maydon darvozasida ularni yana 4 nafar sipoh qarshi oldi. Kuzatib kelgan sipohlar Mirzo Ulug'bek bilan Muhammad Hisrofni ularga topshirib, qaytib ketishdi. Bog' maydon sipohlari Mirzo Ulug'bek bilan Muhammad Hisrofning otlarini olib qolib, o'zlarini ichkariga taklif qilishdi. Bog'ning qoq o'rtasida devorlari Xitoy koshinlari bilan bezatilgan chilustun koshonasi bo'lar, tepalikka qurilgan koshonaning ikkinchi oshyonidan rasadxona ro'y-ros ko'rinar. Agar koshonadan sal o'tib, devordan oshib tushilsa, to'g'ri rasadxonaga chiqilar edi. Koshonaning oldida ularni soqoli ko'ksiga tushgan bukri chol qarshi olib, ichkariga boshladi. Ham bukri, ham tug'ma gung bu chol bog' maydonda sohibqiron hayot vaqtidan beri mahramlik qilar, Mirzo Ulug'bekka ham mulozimlik qilgan edi. Mirzo Ulug'bek koshonaga kirmay, choldan bir qumg'on suv so'rab oldi-da, daraxtlar orasiga sho'ng'idi. Yaproqlari siyraklashib qolgan yarim yalang'och bog', daryoday sokin shovullar, chirs-chirs uzilgan xazonlar havoda pir-pir uchib oyoq ostidagi gilam ustiga unsizgina qo'nar edi. Mirzo Ulug'bek ikki yoniga archa yotqizilgan keng xiyobondan yurib, rasadxona tomonga burilganida orqadan shib-shib oyoq tovushi eshitildi. Nahot bukri chol sezib qolgan bo'lsa. Mirzo Ulug'bek yalt etib orqasiga qaradi. Qaradi-yu, angrayib qoldi. Uni ta'qib qilib kelayotgan na bukri, na sipoh, balki farishtaday muloyim ko'ringan Muhammad Hisrof edi. Bu kim? Hoja Muhammad Hisrof hazratlari? Sizmi? Niyatingiz hajga bormoqmi yo kaminaga ayg'oqchilik qilmoqmi? Muhammad Hisrof hansirab to'xtadi. Ma'zur tutgaysiz davlat panoh, ayg'oqchilikdan xudo asrasin. Lekin bukri bezovta bo'lib sizni axtarib yuribdi. Mirzo Ulug'bek nima qilishini bilmay bir lahza ikkilanib turgach, maqsadini aytdi. Rasadxonaga kamina borib kelurmen, dedi Muhammad Hisrof qati. Mavlona ala qushchini topsam, boshlab kelurmen. Siz qaytmasangiz, bukri sipohlarga xabar beradur. Sizchi? Ular sizdan shubha qilurlar. Kamina bilan ishlari yo'q. Mirzo Ulug'bek ko'nglida bu mu'min odamdan minnatdor bo'lib, unga yo'l ko'rsatib qo'ydi-da, orqaga qaytdi. Bukri chindan ham koshona atrofida aylanib yurardi. Mirzo Ulug'bekni ko'rib suyunib ketgan bukri imo ishoralar bilan koshonaga taklif qildi. Koshonaning ikkinchi oshyonidagi oldi ayvon hayhotday xonaga shamlar yoqilib, shohi ko'rpachalar yozilgan o'rtadagi xontaxta meva-chevaga to'la edi. Bukri bir choynak choy olib kirib, xontaxtaga qo'ydi-da, orqasi bilan yurib chiqib ketdi. Mirzo Ulug'bek sekin yurib ayvonga chiqdi. Olis ufqdan Urgut tog'lari ortidan ko'tarilgan hilol osmonda bir parcha muzday yaltirab turardi. Yaproqlari to'kilib, huvillab qolgan bog' oy shu'lasida yana ham g'aribroq, yalang'ochroq tuyular, faqat baxmalday tiniq osmonni to'ldirgan g'och-g'och yulduzlar hech o'zgarmagan, ilgarigiday o'ziga chorlar, chaqnab charaqlar edi. Ana, eng tepada to'ntarilgan cho'michga o'xshagan dubba akbar yulduzlari, undan pastroqda go'yo sochilgan zarday yalt-yalt etgan samoyuli. Samo yo'lining tagida bir parcha muzday yaltiragan hilol ustida bir hovuch cho'x hulkar miltiraydi. O yulduzlar, sehrli yulduzlar, o 40 yil senlarning sirlaringni bilmoq niyatida yashadi.
sanoqsiz turlarni bedor o'tkazdi. Koinot sirlarini bilsam, hayot va bashariyat sirlarini bilurmen deb umid qildi. Yo'q, hamma orzulari hayot dovullarida to'zg'ib, qarigan chog'ida g'arib bir inson, chorasiz bir banda bo'lib o'ltiribdi. U bandalikning g'urbatini ham mana endi o'zi kishansiz banda bo'lganidagina tushundi. Kim biladi, u hokimi mutlaq chog'ida qancha mu'min musulmonlar jabru jafo chekkandir. U hozir o'z farzandidan zor yig'laganiday jabru jafo chekkan u bechoralar ham Haq taolaga tavallo qilib, unga intiqom tilagandir. Kim biladi, 40 yil taxta o'ltirganida qancha adolatsizlik qildi, qancha gunohsiz bandalarning ko'z yoshini to'kdi. Vo ajabo, nechun shunday? Nechun osiy banda boshiga g'urbat tushgandagina boshqalarni o'ylaydi, dardlariga hamdard bo'ladi. Bilaks, insof va adolatni xayoliga keltirmaydi. Eng qabih tuyg'ular, o'zi yangliq bandalar ustidan hukm surmoq, barchani o'z irodasiga bo'ysundirmoq, shon-shuhrat orttirmoq niyati ko'zini ko'r qilib, aql idrokini o'g'irlaydi. Bu g'addor dunyoning bebaqoligini unutib, mislsiz manfurliklar qiladi. Mirzo Ulug'bek xayolini qora tumanday chulg'ab olgan, mahsun o'ylardan qutulmoqchi bo'lib, olislarga, sokin shovullagan bog' ortidagi rasadxona tomonlarga qaradi. Shu payt ayvonning eshigi ohista ochilib, Muhammad Hisrafning boshi ko'rindi. Soyaboni marhamat. Mirzo Ulug'bek oyoq uchida yurib eshikka yaqinlashdi. Xo'sh, Mavlona Ali Qushchini topmadim. Bir darvesh qaydaligini o'zim aytaman deb birga keldi. Qay darvesh? Div sifat bir darvesh. On hazratimga olib borasen deb yopishib oldi. Bukripinakka ketibdi. Darveshni chaqir desangiz, chaqirib kelaman. Hay, chaqiring. Div sifat darvesh. Darvesh ne qiladi rasadxonada? Mudarrislar, talabalar qayda? Mirzo Ulug'bek o'ychan odimlab dasturxon yozilgan xonaga kirarkan, pastki xonadan boshida eski quloq, ignida juldur janda, qora soqoli ko'ksiga tushgan, chindan ham majnun sifat bir darvesh chiqib keldi. Assalomu alaykum ustod. Ustod. Mirzo Ulug'bek eshikda to'xtab, juldur kiyimli darveshga qadalib qaradi. Qaradi-yu, hayratga tushib, Qalandar Qarnoqiy deb xitob qildi. Qalandarning sovuqda qoraygan shiddatli yuzida muloyim tabassum jilva qildi. Tanidingiz ustod? Mirzo Ulug'bek o'rnidan jilmay, hamon Qalandarga tikilib turardi. Seni madrasani tark etib, zohidlik yo'liga kirgan deb eshitgan edim. Rasadxonada ne qilib yuribsen? Qalandar qalin jingalak soqolini silab, miyig'ida kulimsiradi. Rasadxonada ayg'oqchilik qilib yuribman ustod. Bu ne so'z, hazilmi? Qalandarning lablaridagi kulgi so'nib, qovog'i solindi. Yo'q, chin so'z bu, ustod. Janob Nizomiddin xomushning farmoni ila rasadxonada ayg'oqchilik qilaman. Toki rasadxonaga ko'milgan tilla va javohirlarni, majusiylar va bedillar bitgan kufr kitoblarni dahriy shogirdlaringiz o'g'irlab ketmasin. Rasadxonaga javohirot qaydan kelur? Qalandar boshini ko'tarib, Mirzo Ulug'bekning ko'zlariga tik qaradi. Bobongiz Amir Temur tillalari qayda? Ularni Mavlona Ali Qushchiga kim bergandir? Vo ajabo, bu telbanamo darvesh ne deydi? Bu sirni qaydan biladi? Bu yerga kelishdan murodi ne? Maqsading rasadxonadagi tillalarni asramoq ekan, nechun uni tashlab saltanatdan judo bo'lgan shohni yo'qlab kelding? Muddaoing nedir darvesh? Muddaom ilm ahliga yaxshilik qilmoqdir ustod. Mirzo Ulug'bekning lablariga kinoyali tabassum qo'ndi. Balli darvesh, va lekin ilm dargohidan yuz o'girib gadolikni tilagan zohid nechun qayta ilm ahliga yaxshilik qilmoqqa jazm etgandir? Qalandar ko'zini Mirzo Ulug'bekning ko'zidan uzib yerga qaradi. Ovozi birdan o'zgarib, "Vali ne'mat, ustod," dedi sekin. "Bandayi ojizdan kulmasangiz, dardimni aytaman." Mirzo Ulug'bekning ko'zlaridagi istehzo hayrat bilan, hayrat allaqanday iliq mehr bilan almashdi. "Af et, darvesh, darding bo'lsa so'zla, o'g'lim." "Dardim shuki," Qalandar entikib chuqur tin oldi-yu, ovozi bo'lakcha bir samimiyat kasb etdi. "Dardim shuki, ilm dargohini zohidlar go'shasiga almashib, qattiq yanglishibman, ustod. Shu sabab
yaxshilik qilmoq niyatini dilimga jo qilib, ilm ahliga qayta yukunib keldim ustod. Pasavlat gavdasi bilan yarim qorong'i xonaning eshigini to'sib turgan sahroyi darvesh quloqlik boshini egib jim qoldi. Uning ko'ngli giryon ekanini sezgan Mirzo Ulug'bek yuragi yana otalik mehriga to'lib yoniga bordi. Bor ekanla darvesh, mashoyix Abu Bakr Tohir Abxariddin so'ramishlar. Haqiqat nedir? Didi kim ilmdir? Didilar, ilm nedir? Didi kim haqiqatdir? Ko'nglimdagi hamma shubhalarni sovurding. Rahmat senga qalandar. Ko'p ulug' niyat qilib sen. Niyatingga ofarin. Buni alaqishchi bilurmi? Biladir ustod, biladir. Qalandarning chehrasi yorishib ketdi. Ko'nglingiz to'q bo'lsin ustod. Mavlonoga topshirgan tilla va javohirlaringizni ishonchli yerga yashirdik. G'animlaringiz ming yil qidirib topolmaydir. Alaqushchi o'zi qayda? Kitoblaringizni tuyaga ortib, yashirgali olib ketdi.